62 dan ketdimi bu? 62 mingdan taroziga barakalla, hurmatli tomoshabinlar. Senda aqlim. Tek tursin, bo'sh qo'ying. 62 mingdan. Hech kim bosgan yo'qmi? 68mi? 78 bo'lyapti. Ha? 77, 78. Yo, 80, 80. 478. 478 kilo, hurmatli tomoshabinlar, 478 Anjirga kilo. erish shu obro'ga. 62 mingdan baraka bo'libdi. Mana 478 kilo, 62 mingdan baraka bo'ldi, gap yo'q. Hurmatli tomoshabinlar, mana Quvvat aka. Olganga ham, sotganga ham Xudo baraka qilsin. 478, 62 mingdan bob baraka. 478, 62 mingdan baraka, mana shu gap yo'q.